Joriy yilning 21-aprel sanasida soat 12:00 ga qadar respublikamiz hududida jami 1755 ta qoida buzarlik aniqlangan. Natijada 454 ta avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchilarning tegishli hujjatlarsiz harakatlanishi 340 ta, yo'l patrul xizmati xodimi talablariga bo'ysunmaslik holati 10 ta, karantin qoidalarini buzish holatlari 406 ta, maxsus stikersiz harakatlanish 104 ta ekanligi qayd etildi. Shuningdek, bitta skuter hamda 142 ta velosipedda belgilangan tartib qoidalariga rioya etmasdan harakatlanish holatlari aniqlangan.